Assalomu alaykum azizlar, hurmatli mijozlar, hurmatli kanallarimizni kuzatuvchilar. Azizlar, bugun shu ko'rib turgan дом laringizda ajoyib kvartira bor. Dim zo'r. Хай-текский stilda zo'tilgan, tayyor to'g'ri girib yashaydigan xonadon. Manzili neydi? Manzili dim zo'r. Urganch shahrimizda banimiz Лучевая, ya'ni ШБ Palovni yoni. ШБ Palovni yoni, Лучевая yoni, yo'lning usti. Bunda областной dish doktor. Shu здание областной dish doktor. Endi bilasizlar, yani açsanız bir kafe, Xorazm Palace, yani ketasiz Dehqon bozor, misol bundan boshlasam Milliy bank yonlari. Лучевая da toza дом, 3 этаж дом, 3 etajında 2 xonali, tayyor, yani aytgan suv, свет, gaz, maktab, bog'cha, transport hammasi bor bu yerda. Yashasida muammo yo'q. Yana variantlar ham bor. Mashin pashin bo'lsa almashtirishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Yetdik hozir bir chetdan qo'limizdan kelgancha ko'rsatib beramiz. Eldilarida парковочный места lari bor. Gaz, suv, свет dan muammosi yo'q, hammasi tayyor holatida. Gang. Kirib boraveramiz. Yo'q. Azizlar, chiqib keldik, kirib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'chadan kirganimizda oyog'imiz tegiladi, ta ishurachayin, bu yoni kafel, чтобы kuchlaringizni yechib o'tishingiz uchun и bular bu yoni yomon bo'lib qolmasligi uchun. Yanında giraverish joyingiz ajoyib etib светильник lar, oynalari shuni dekorativ niyatida zo'tilgan. Keling. Bu yonimizga o'tsak, laminat pol registrlar qo'yilgan. Issiqqina bo'lib turibdi. Yashasadan muammo yo'q azizlar bu yerda. Suv, свет, gaz, maktab, bog'cha yonginangizda. Chiqdingiz yoningizda, uzoq ham ketib o'tirmang. Devorlari hozirgi kundagi chiroyli fonlardan berilgan. Hozir ishi yaxshi. Чем endi birov bu yoqadi, birov bu yoqadi. Har qaysisini o'zini yo'ni bor. Eshiklar ham eng yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Unda zali, bunda санузел i, bu yoqda кухня si, bu yerda спальня si. Nima ajoyib, евро remont to'g'ri kirasizlar, yashasizlar. Olib olib mida chudalaysiz, kelsangizlar, shuninglar ham hali o'tirib turibdi. Hozir ko'rib chiqasizlar. Потолок qismlari ham chiroyli etib, yana ajoyib lyustralar qo'yilgan, chiroyli tuzatilgan. Eshiklari har birisini e'tibor etasizlar. Oq, chiroyli, sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Bu yonimiz zal. Zal ham oyoqchalar laminat pol плюс g'allar tashlab turibdi. Top toza, bu yerda odam yashamaydi. Toza remontdan chiqqan. Registrlar qo'yilgan oynalar plastik ramlardan jalyuzi pardalarni yaqinlashtirib ko'rsating. Ajoyib bilan qo'yib turibdi. Ko'rib tura olasiz. Bular hozir zamonaviy, zamon talabiga javob beradigan xillari avvalgilardek emas. И светодиод lar e'tibor etinglar, shu chiroyli plintusni o'tib chiqdilar. Kechda yorug' zo'r bo'lib turadi. Boshqacha bir buni ko'rmadik, to'g'risi men o'zimga yoqdi. Sizlar ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bu yerdan bu потолок qismidan bu светодиод shu свет da. Zal ham kichkina emas. 1, 2, 3, 3,5, 5,5, 6 la bor. 3,5 6. Devorlar yaqinlashtirib ko'rsating, hozirgi kundagi ramkaga olib uzatib turibdilar. Chiroyli fonlar berilib, даже светильник lardan ham zo'rlarini qo'yib qo'yibdilar. Bunda телевизорный zona, har bir narsasini e'tibor etinglar. Rozetkalar ham yaxshilarini уже simlarini ham adin o'tirib chiqqanlar, toza дом. Bu qismi mina. Unda yana телевизорный zona карбоновый доска chetlarini daraxtlarni qo'yibdilar. Ajoyib ham qo'shib aytib, bu yerda katta bir televizoringizni nasib qo'yasiz. Lyustramiz, потолок imiz ham yana aytdim, yana светодиод larni shuni ko'rsatib o'ting. Yana bom shu oyoq tengdek светодиод lardan qo'yilgan. Va bu boshqacha ekan, tikvarimiz zo'r. Bu lyustralardan ham bu yerlari qiyshayadi keyin şöyle. Qiyshayib xonani tarafingizga yorug'lik berjak bo'lsangiz bo'ladi. Chiroyli, zamonaviy, tayyor xonadon. Ikki xonadan iborat. Eshiklar e'tibor eting. Американский ham kino shuning eshiklar oladi-ku bilasizlar. Biz американский stilda tuzatilgan. Да, санузел ham 100% tayyor. Bunda kirgan yerimizda сразу kir yuvish mashina uchun места si bor. Kanalizatsiya trubalari qoldirgan, suv uchun ham места lar gap turibdi. Bunda rozetka tashlab o'tilgan. Giraverishimizda раковина lar ajoyib xillar ekan. Suv, свет, gaz muammosiz. Oynalari sensorli yonib turadiganlaridan qo'yilgan. Даже yana как гостиница da deydi, yuvinib chiqib sochingizni quritmaga fellargacha qo'yib qo'yibdilar. Shunga ko'rinishda ham bunda yana tahorat olish uchun yaqinlashtirib ham ko'rsatib o'ting. Tahorat olish uchun ham narsalar ham qo'yilgan. Mumtozlar, oyog'imiz terar kafelar ta потолок gacha chiroyli ko'rinishda ventilyatsiyalargacha qo'yilgan. Shu misol ventilyatsiyada qo'yiladi, lekin shu narsalar qancha qildiradi. Просто aytdimi, aytdi, o'tib ketish kerakmi? Hisoblash kerak har bir narsa. Men shu narsangizni o'zim 1 milliondan ko'pdir. Hozirgi toza zamonaviy ko'rinishdagi xonani ishlatib, aynan suratga qo'yaverasiz. Vannalar ham аккуратный, top toza, unda сушилка ham qo'yilgan. Issiqqina bormi, issiq turibdi. Полотенце tashlab qo'yasiz. O'zini ham bir ko'rsatib o'ting men siz. Umuman gapsiz bo'lishi mumkin emas. Tayyor holatida, tayyor ko'rinishda ko'rib turganlaringizdek. Yanında unda кухня, bu yoqda спальня si. Кухня ham ajoyib, bu yerda уголок mebel qo'yib bersangiz bo'ladi. Devorlarni e'tibor etinglar. Chiroyli, dim zo'r. O'zi nima desam ekan, kichikkina, аккуратный, dim удобный bir kichkina oila dim zo'r bo'ladi. Bu yoqni qismini o'tkazsa. Hamma yerda shunday jalyuzi perdalar. Ajoyib. Органный parda nima kerak, to'g'ri emasmi? Ajoyib. Registrlar qo'yilgan, подоконник gacha qo'yilgan. Mebel tayyor. 13 million so'mga tushibdi shu mebelni bir o'zi. 13 million so'm oldim dedi. Keyin unda diniy духовка lari da bilmayman, bu духовка lari unda встроенный holatindagi gaz plitalar. Top tozalik, umuman hech narsadan foydalanmayman. Unda yana посуда larni yuvish uchun, ayol kishilar uchun ajoyib. Посуда kelsam, zo'tilib tayyor holatida вытяжка sigacha o'rnatilgan. Bu o'chirib qo'yibdi o'xshaydi. Baribir high-tech stil ko'rib turibsizlar, lyustralar ham zamonaviy ko'rinishda. Bunda yana nelar ham qo'yib qo'yibdilar, anlamadim. Ishqilib. Chiroyli bir, nima desam, o'zgacha dizayn berib turibdi uyimiz, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda настенный котел o'rnatilgan yana. Gaz счетчик lari, настенный котел, hamma narsasi tayyor holatida. Shuni ko'rinishda кухня miz, yana bunda rozetka joylari tashlab o'tilgan. Mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa. Tayyor holatida laminat pollarga e'tibor eting. Американский stilda deganim именно подоконник lar, подоконник debman. Plintuslarni yana shu американский, Amerikada shunday ko'pincha qo'yiladi, yana kinolarda ham ko'rgan bo'lsangiz bilasiz. Yanında yine спальня si. Спальня ni bu narsa aytilib turibdi, matrasi. Keladi, shu matrasini qo'yib beriladi. Bu yerlardan ikkinchi chetlarda светильник lar. Bu yerlar yana doskalarda ishlangan chiroyli, hozirgi zamonaviy stildagi doskalar. Bu yon qismini o'tib ko'rsating, registrlar qo'yilgan. Bu yon qismini o'tib ko'rsating. Ha, потолок galogenlar. Bunda встроенный holatida shkaf mebeli. Ko'rib turganlaringizdek. Shu kattalarimiz спальня si uchun. Amanda yana тумбочка lar bu tepasida. Shuni ko'rinishda, azizlar, kim qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun shu xonadonimizni egasining telefon nomerlari ekranlaringizda ko'rsatilgan, shuni ekranlaringizda ko'rsatilgan, bahosini to'xtalsak, azizlar, 35 ming dollar aytilib turibdi. Barter mashina sashin bo'lsa bo'ladi o'xshaydi. Shu telefon atasizlar, batafsil ma'lumot beradilar. Kelinglar, ko'ringlar. Ma'qul kelsa sotib olinglar. Место sini ko'rdingizlar, dim zo'r joyda joylashgan. Лучевая da toza дом, 3 этаж дом ni 3 этаж ida pishgan кирпич dan qurilgan tayyor holatindagi xonadonimiz. Shu bilan, azizlar, videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimiz manzur kelgan bo'lsa, layk, комментарий, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu layk ko'proq bosinglar, shu kengroq tarqalsa, или bo'lmasam, shunday uy qidirib yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, videoni yuborib qo'yinglar, ko'rsinlar, to'g'ri keladigan bo'lsa sotib olaveradilar. Shu bilan, azizlar, videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.